Qizlarjonlar, uzoq kutilgan modelimiz sotuvga keldi. Juda ko'pchiliklar kutgan model. Qizlarjonlar, qaranglar. Va nihoyat bizda sotuvda. Yana o'sha abayamiz, qizlar. Mandan so'raganlar juda ko'p bo'lgan, shuning uchun hammani bitta-bitta topib qidirib ularga yetkazishim qiyin. Shuning uchun yana повторный sizlarga ko'rsatyapman, qizlarjonlar. Tez zakazinglarni berib olinglar, bilasizlar, juda tez tugaydi. Unga qo'shimcha bizlarga yana bitta yengilligimiz keldi. Buni qaranglar, bunisi ham juda ham chiroyli, qizlar. Bularning ichidan bazasi bo'ladi, bilasizlar. Mana, bunisi ham вообще chiroyli. Qizlar, ranglari ham mentolniy, juda ham chiroyli, bezaklari ham zo'r. И buni qora rangi ham bor. Qizlar, qoraga oq toshli varianti ham bor. Bilasizlar, bularning razmeri standartniy bo'ladi. Hammaga tushib ketaveradi. Ya'ni bu 46, o'zimizda 46 razmerdan 60 razmerlargacha bemalol keladi, bemalol yozsanglar bo'ladi. Bu yengillik, qizlar, yangi 26-yil model, qizlar. Bu ikkita расцветка da kelgan. Buni qoraga oqligi hamda mana shu rangi bor. Bularni hammasini kiyib ko'rsamiz, xudo xolasa, bitta-bitta hammasini обзор qilamiz, qizlar.